Toshkent Global Forum. Poytaxtimiz Qoq markazi Humo arenasida xabaringiz bor. Ushbu Global Forumda dunyoga mashhur biznes egalari va ekspertlari o'zlarining ko'p yillik va bebaho bilim va tajribalarini ulashib kelish maqsadida ushbu sahnamizga birin-ketin tashrif buyurmoqdalar. Bizning biznes va IT ga ixtisoslashgan xususiy maktabimiz ham ishtirok etmoqda. Keling azizlar, ushbu betakror atmosfera haqida aynı paytda Global Forum'da iştirak etib kelayotgan 200'den artıq o'quvchilarimizning o'zlaridan eshitsak, o'zlariga yuzlansak. Assalomu alaykum. Mening ismim Ali Mardon, men Target International School 10-chi asr o'quvchisiman. Va biz bu Mega Training Forum'ga o'quvchilar bilan birga tashrif buyurdik. Albatta Target brendi asoschisi va Target brendi tomonidan va forum davomida biz juda ham kerakli bo'ladigan insightlar va ko'plab bir kerakli kontentlarni olyapmiz. Qaysiki bizning kelajagimizda, ya'ni kelajagimizda ochadigan bizneslarimizga juda ham foydasi bor. Va hozirda bizda juda ham o'z zamonasining mutaxassisi bo'lgan mehmonlarimiz bor. Misol uchun Jordan Belfort. Shu bilan birga bizga Jordan Belfortni o'zini og'zidan, ya'ni uni hayotida bo'lgan tajribalarini eshitish juda ham foydali bo'ladi deb o'ylayman. Assalomu alaykum hammaga. Men Target International School o'quvchisi Abdumtal Vasiyoxon bo'laman. Bugun biz Toshkent Global Forum 2022 ga tashrif buyurdik. Shaxsan Murat Qadir o'zlaridan insightlar olganini tashrif buyurdim. Bunday imkoniyatlar uchun Target xalqaro maktabiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Assalomu alaykum. Mening ismim Abdulqul Firroqov. Men Target International School'ni 13 sinf o'quvchisiman. Bugun biz Target International School bilan mega Toshkentdagi mega Global Forumga tashrif buyurdik. Bizning maktabimiz IT va biznesga ixtisoslashgan maktab bo'lib, bu yerga biznesmenlar tashrif buyurdi va biz bu yerdan keraklicha o'zimizga motivatsiya olyapmiz va bu yerdagi atmosferani olib va xursand bo'lyapmiz. Target International School'ga katta rahmat. Tamam diyorum sizlerin de değişti. Biz Türkiye'de yaklaşık 2 ayın içerisinde emek olmak durumunda kaldık. Assalomu alaykum. Men Abdumanon Sitora Target International School o'quvchisiman. Bugun shahrimizda Toshkent Global Forum o'tkazilmoqda. Biz bu tadbirda juda ko'p motivatsiyalar olmoqdamiz va buning uchun Target International School maktabiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Привет, друзья. Меня зовут Джейсон. И сейчас мы находимся в Humo Arena в Toshkent Global Forum. И сейчас я бы хотел бы с вами поделиться, чему мы научились здесь. Во-первых, мы получили много информации и конечно же, узнали о всех бизнесменах, узнали их историю, как они начинали. И я понял, мы все поняли то, что просто так мы не можем стать самыми лучшими бизнесменами. И, конечно же, то, что я хотел бы сказать напоследок, перед тем, как это видео закончится, то что такие ивенты в нашей жизни в Target International School очень даже помогают. Поверьте, не зря нам Бигзор Джалилов говорит: если хотите стать бизнесменами, получайте много советов от бизнесменов. Бизнесмен поможет бизнесмену. Come to Target to improve yourself value. Assalamu alaikum. Ben Zikriyeva Şirin. 10-chi sinf o'quvchisi bo'laman. Target International School'da tahsil olib kelaman. Bugun Humo Arena'da bo'lib o'tayotgan Toshkent Global Forum'da sinfdoshlarim bilan tashrif buyurdik. Buni tashkillashtirgan maktabimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. The values where their pain lies, what problems they're looking to solve, what's your gathering intelligence. So you're asking questions, they're answering you, all very healthy, right, all good, and at the same time, as they're doing that, you're building rapport. Shu paytda siz savol berasiz, sizni prospekti sizga javob beradi. Ko'p narsalarni gaplashasiz, bu juda sog'lom jarayon va shu paytda siz klient bilan muloqot, yaxshi muloqot nima qilasiz? O'rnatasiz. So in other words, these two things, gathering intelligence and building rapport, are happening inside. Is a healthy